Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sog'-salomat mislar. Boringlarga shukr. Mana bugun biz enani uyiga keldik. Ishlar juda qizg'in. Mehmonlar kelyapti. Hasharga ham kelishyapti. Ehson qilib ham enani duosini olgani ham kelishyapti. Hozir bugun bo'layotgan ishlarni kuzatib borasizlar. Görüşürüz ki hareket kılalım. Assalamu alaikum. Koreke düzümüzsüz. Sağlı izlersin mi? Yaşlı da mağlı. Düzümüzler. Güller. Hamme yok dinçliyim mi? Şükür alhamdülillah. Güller ile. Rahmet. Aziz abunacılar hazır bana. İnanımızı koşnesi mi Koreke mi? Dekonçiliği bu Koreke. Şimdi bir kıskaça bu siyam kürsatıp çıkalımız. Gitti bu mesela. Aziz obunachilar, shu qorakamizdan ham Alloh rozi bo'lsin, shu obunachilarga, qiziqqanlarga ko'rsatamiz desek, mana teplisasini ham ochib, bizga erinmay ko'rsatyapti. Hozir ichkariga kirib, qachon ekkan, necha yil bo'lgan, nimalar qiladi, qisqacha tushuntirib beradi. Mana qorakamizning dehqonchiliklari. Bu yerda hammasi limon, ha? Limon. Limonariya. Mana bo'sh joylarga ko'kat sep qo'yilgan ekan. Oilaga ro'zg'orga ishlatib turishar ekan. Xo'p, do'stlar, ichkari yoz. Buni ichiga qoraga o't yoqilmaydi-da, qishda ham yo yoqasizlarmi? Yo'q, parnikda o'sha o'zini termos qilinadi. Ikki qavat plyonka yopiladi. Ikki qavat plyonka yopib, o'rtasiga poxol tashlanadi. Termos bo'ladi. Hozir mana kilankani tepasida yana bormi? Tepasida yana bir qavat kilanka bor. O'rtasida poxol bor, o'rtasi ochiq vakuum bo'lib, termos holatiga keladi. Har yili yopilib ochiladimi bu? Ha, bahor ochiladi, kuzda yopiladi. Ha, yaxshi. Bular endi mevaga kirdi bu yil. Xudo xolisa bu yil. Kirdimi? Ha, ozginagina bir yarim millionlik sotdik endi, daromad boshlanishi bu endi, xudo xolisa niyatlar. Hali olishda. Ha, o'zi pulga kirdi. Pulga kirdi, pulxonasiga kirdi, mana xudo xolisa. Davomat bor. Ha. Kirimxonasiga boshladi bu yer. Bu nechiga necha yoz, necha sotigimi buni, qancha? 2 sotig atrofida bu, 2-3 keladi orasini. Aha. Har bir ko'chat to'rasi 3-3 har tomonlama kvadrat shaklida. 3-3 keladi. Eksoti ya bu? Eksoti. Neşe tutup sıkkan belki? 22 tutup. Daraklı var. Ha. Bunu katta kovalış kıyılmaz mı? Ha, yok şimdi. Kula kalasa bu. Her bir işte özgü yarışı, yol yoruğu var. Vay be. Elbette. Bunu ektiz mi demek yakşı niyette eksiz. Kula verse hiç yapmaz. Hiç yapmaz ha. Allah bereketini versin. İlahım elbette bunu kesimler var, başkaları var. Şimdi vakti var hemen arsana özgü yarışı. Boyu o'sib ketmasligi uchunmi yo putab turiladimi? Mana shoxlar tushgunda mana bular endi birinchi bitta shoxdan iborat bo'ladi, bunda kichkina shox bo'ladi, yondan chiqqan shoxlar bular sekin-sekinlik bilan mana bular hozir erkak shoxlarda bular. Yaqinda kesish boshlanadi, bularni olib tashlaymizda. Mayda bagliklari bor, mana bunaqa mayda bagli meva shoxlar bor mana. Mana bular qoladi mana. Mayda shoxlar bu katta erkak shoxlarni olib tashlanadi. Bu kattalar erkak shox deylarganda? Erkak shoxlar bular, bular meva bersa ham o'z hosil beradi, bularni olib tashlab turib, o'sha mayda bagli shoxlar qolsa, yana shoxlar. Bularni bagini serg'osi bo'ladi, uzoq yashaydi. Mana ularda bir gullar ham qolgan edi-kana? Ha, mana bu tomonda gullar bor, mana gullar. Boshlanishda mana gullar bor, mana bu yerda. Mana. Mana hozir aziz obunachilar, bugun 7 fevral, mana limon gullabdi, qaranglar. Ya, ofarin. Ekkaniga necha yil bo'ldi dedingiz? 4-yil. 4-yil. Necha yildan keyin hosil berishni boshladi? O'zi 3-chi yili hosil beradi, o'zi o'tgan yil ham bergan, biroz hali 1-chi yili kesishda xatolik bo'lib. Bilmagan odam bo'lib kelib kestirib qo'yishgan ekan, o'zgancha 1 yilga to'xtaganmiz. Hosil kamaydi deding? Hosil ham 1 yilga to'xtadi, kamaydi deydi. Endi Alloh bergani 1 yilga to'xtaldik. Endi xudo xolasa bundan bag'ga yaxshi niyatda endi. O'zini ko'chat
çıkaruvchi odamlarimizni o'shalarni olib kelib kestiramiz, xudo xolasa bu yer. Hamma ishda o'zini ustasi bor deydi-yu, ha? Albatta, endi. Mutaxassis kessa. Kim qo'sa ham qo'ysin deb. Ha, mutaxassislar kesib bersa. İnşallah. Ha. Mana sotishni ham boshladingiz-a, bir marta sotdim dedingizmi? Bir yil sotdik bir yil, xudo xolasa inshaalloh. Yaxshi bo'ldimi? Yaxshi, xudoga shukr. Endi bir yil boshlanishga ozgina yarim million bo'ldi. Ha. Birinchi hosilida o'zi 500 ming so'm. Buni necha yilgacha turaveradi limon? Yo buni anaqasi yo'qmi? Haligi vaqti yo'q, bu ham bir daraxtda, butta daraxt hisobidaki, bu ham butta daraxtlarning bir ko'rinishida bu ham endi limonlar. Buni o'sha parvarishlab boraversak, boraveradi vaqti bilan. Endi qancha shoxda kesib borganingizlar yosharib boraveradi. Bu yangi shoxda yangi navdalar chiqarilgandan keyin o'sha navda degani, ya'ni o'zi bizning o'zbek tilimizda yangi shox degan ma'noni beradi-da. O'sha yangi shoxlar chiqqandan keyin o'zidan o'zi yosharib boraveradi. Ayyo, Alloh barakasini bersin. Iloha. Qoraqa kecha kuni bir mana qo'shnimiznikida, enamnikida bir chiroyli she'rlaringizni eshitdim, bizim obunachilarimizga ham o'qib bersangiz degandim. Ilohim. Inshaalloh. Hozir qorakamizni chiroyli satrlarni eshitamiz, xudo xolasa. Yo'q de masala. Men o'zi aslida she'r yozuvchi ham emas, men shoir ham emas, men yoki bizda na mazmun bor, na boshqa, na bir satr bor, na bir bo'laklari bor. Endi shunchaki ko'ngilga kelgan so'zlarni aytib qo'yamiz ba'zida. Mana masalan, eshitdingizmi? Orzulardan uchqur ot minib osmonlarga uchib boraman. O'shal onda gavhar toj kiyib yulduzlarni quchib boraman. O'shal onda bag'rim to'lib men o'zligimdan kechib boraman. Men o'zimdan o'zligim topmay bu dunyodan ko'chib boraman. Asta-asta odimlab qadam men dunyodan ketib boraman. Bu dunyoga keldimmi, demak yongan shamman uchib boraman, olis tomon uchib boraman. Ey rahmat qoraka. Bir jub qiling endi. Ja, ma'noli ekan mana bu. Ozi, ozi shirin. Ozi shirinmi? Nasib bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana shu dehqonchiliklaringizga baraka bersin Xudoyim. Nima niyat qilsangiz, niyatlaringizga yetib, hajlarga boring. Xo'raka. Hajlarni ham Parvardigor o'zi qo'llasin. Niyatlaringizga yetinglar, misol neki yaxshilik qilayotgan bo'lsa, hasanot bilan qaytarsin. Alloh haqqi. Rahmat xo'raka.